Assalomu alaykum, kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum, tanishing bugun yangi davrda. Sharof Rashidov tumanining Uchtepa mahallasi muammolariga quloq tutadiganlar bormi? Internetdagi firibgarliklardan ogoh bo'ling, kimdir yordam puli taklif qildimi? Ishonmang. Sirdaryoda 300 million so'mdan ziyod pirotexnika vositalarining noqonuniy savdosiga chek qo'yildi. Fransiyada turar joy binosida avj olgan yong'in 10 kishining hayotiga zomin bo'ldi. Xorvatiya Marokash bugun jahon chempionatining bronza medallari egasi aniq bo'ladi. İqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning ijodiy qobiliyatlarini yanada rivojlantirish maqsadida barcha hududlarda prezident maktablari, ijod va ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari faoliyat yo'lga qo'yilmoqda. Jumladan Xorazm viloyatida ham ana shunday barcha qulayliklarga ega zamonaviy ilm maskanlaridan 10 tasi qad rostladi. Urganch shahrida ham birinchi son ixtisoslashtirilgan maktab internati tashkil etilib, o'quvchilar ixtiyoriga topshirildi. Ushbu ilm maskaniga 480 nafar iqtidorli o'quvchilar tanlov asosida qabul qilindi. Dastlabki lahamiz shu xususda. Zamonaviy barcha qulayliklarga ega ixtisoslashtirilgan maktab internatining ochilish tadbirida ishtirok etgan mas'ullar yangi O'zbekistonning haqiqiy farzandlari bo'lib kamol topish uchun yaratilgan qulayliklardan samarali hamda o'z o'rnida foydalanish juda ko'plab yutuqlarga erishish imkonini berish haqida ta'kidlashdi. Ko'rib turganingizdek, ushbu ilm maskanida o'quvchilarning sifatli ta'lim olishi va ijodiy qobiliyatini yanada rivojlantirishlari uchun barcha sharoitlar bor. Ustozlarini 3 bosqichli sinovlar orqali qabul qilib, bundan tashqari o'quvchilarni aniq va tabiiy fanlar yo'nalishida ularni imtihonlar asosida saralab olindi. Tanlab olingan ustozlarimiz, bundan tashqari prezident maktablaridagi iqtidorli chet ellik ustozlarimiz ham hamkorlikda seminarlar o'tkazib, ushbu maktablarimiz faoliyatini rivojlantirib boradi va kelajakda, yaqin kelajakda o'sha Xiva shahridagi prezident maktabi qatoriga yetkazib oladigan umiddamiz. Maktabimiz asosan ixtisoslik fanlari aniq va tabiiy fanlarga yo'naltirilgan. Aniq va tabiiy fanlardan matematika, fizika, kimyo, biologiya, ingliz tili va O'zbekiston tarixi fanlari chuqurlashtirilib o'qitiladi. Bunda o'quvchilar 2 guruhga ajratilgan, ya'ni 12 nafardan o'quvchilar ta'lim oladi. Ularga tajribali, mahoratli pedagoglar ta'lim bermoqda. O'quvchilarning dunyoqarashini kengaytirishga qaratilgan to'garaklar, zamonaviy sinf xonalari, xorijiy tillarni o'rganish, yosh tadqiqotchilar, ekologlar, innovatorlar klublarida yigit-qizlarning o'z iste'dodini to'liqonli namoyon qilish uchun barcha qulayliklar bor. O'zim tabiiy fanlar yo'nalishida o'qiyman va kimyo-biologiya laboratoriyalaridan unumli foydalanamiz. Bu orqali o'quvchilardan nafaqat nazariy, balki amaliy bilimlar ham oshib bormoqda. Maktabimizdagi shart-sharoitlar o'quvchilarning imkoniyatlarini, iqtidorlarini yuzaga chiqarishga juda katta yordam beradi. Yosh avlodning sog'lom o'sishi, sifatli ta'lim olishi va barkamol shaxs bo'lib ulg'ayishini ta'minlash bugun asosiy e'tibor markazida. Yigit-qizlarni madaniyat, san'at, sport, axborot texnologiyalar va kitob o'qishga bo'lgan intilishi, qiziqishlari yanada oshmoqda. Ular muntazam rag'batlantirib borilmoqda. Salomat Rajava, Baltaboy Jumaniyozov, Xorazm yoshlar. Mavzuni davom ettiramiz. Bu kabi ta'lim muassasalarining imkoniyati ularda ta'lim olayotgan o'quvchilar tomonidan qo'lga kiritilayotgan yutuqlar va sifatli ta'lim berish jarayonida deyish mumkin. Nukus shahrida joylashgan Ibrohim Yusuf nomidagi ijod maktabi ham shular jumlasidan. Ochilganiga 5 yil to'lgan maktabning o'quvchilari uchun yangi turar joy binosi foydalanishga topshirildi. Bayramga aylanib ketgan tadbir tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. 2017 yılda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ish boshlagan Ibrohim Yusupov nomidagi ijod maktabi bugun Qoraqalpog'istonda eng nufuzli maktablardan biriga aylangan. Bunga sabab albatta maktabda yaratilgan sharoitlar hamda bilim sifatining yuqoriligi hisoblanadi. Chunki oradan 5 yil vaqt o'tib maktab o'quvchilari bilim darajasi bo'yicha qator xalqaro darajadagi ko'rsatkichlarni egallay olishmoqda. Nafaqat ona tili va adabiyot, balki chet tillari, aniq fanlar, sport, hatto san'at yo'nalishida ham bugun ijod maktabi o'quvchilari mamlakatimiz ko'lamida yuksak o'rinlar egallashga muvaffaq bo'lishmoqda. 80 o'rinli yotoqxona hamda 50 o'rinli oshxonaning yangi imoratlarining ochilishi maktabning 5 yilligiga munosib sovg'a bo'ldi.
2021-2022 oku yılında mektebimizin bitirişlerinden 2 oku uçuşası Amerika Kurama Ştatlarının Massachusetts ham Arizona Üniversitelerinde bugün günde oku atıptı. Ham ol yerde Özbekistan ham Karapakistan hakkında ülken mağlumatlar beri atıp. Okuşlarımız IELTS kalkarak sertifikat kalabilirse özlerimizin multi-level sertifikatlarını alıp atıp. Tam bul degen kelişekte joqarı oku orlarına kirgende sol pende en joqarı balda aluğa sebepçi boladı. Bayram tadbirida so'z olganlar ta'kidlashdi ki, ijod maktablari bugun kutilgan natijalarni ko'rsata olayapti. Chuqur bilim va tafakkurga, keyin dunyo qarashi va aniq fikrga ega yangi avlodning shakllanishiga ushbu dargohlarda mustahkam poydevor qo'yilmoqda. Bayram tadbirida o'quvchi yoshlar tomonidan tayyorlangan dastur ham ana shu fikrlarni isbotladi. Prezident maktablariga bir o'ringa 200 dan ziyod o'quvchilar talabgor bo'lsa, endilikda ular biz kvota asosida har bir sinfga 24 nafardan qabul qilganmiz. Asoslashtirgan maktablar shu xalqaro standartlar asosida dasturi ham albatta mana agentlik tomonidan yangi darsliklar tayyorlanmoqda. Vatanimiz uchun o'z hissasini qo'shadigan vatanparvar shaxs bo'lib va eng asosiysi o'sha qaysi yo'nalishni tanlashmasin, kerakli respublikamizning rivoji uchun kerakli kadr bo'lib yetishadi. Yangi yotoqxona va oshxonada barcha zarur sharoitlar yaratilgan. Maktabda o'quvchilarning bo'sh vaqtining o'zi yo'q. Kunlik jadval mukammal ishlab chiqilgan. Turli to'garaklar esa o'quvchilarning qiziqishlarini rivojlantirish uchun imkoniyat beradi. Maktabda nafaqat bilim beriladi, balki o'quvchilarning tarbiyasi ham hamisha e'tibor markazida. Buning uchun har bir guruhga tarbiyachilar biriktirilgan. Amina Qurboniyaz va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar. Elektr energiyasi bilan bog'liq holat ayni qish mavsumida yanada avj olganligi bor gap. Bu jarayonda aholini muntazam elektr energiyasi bilan ta'minlash bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar salmog'i ham ortgan. Ammo hamma joyda ham bu holat ijobiy deyish qiyin. Misol uchun Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanidagi Uchtepa mahalla fuqarolar yig'ini aholisi elektr energiyasi ta'minotidagi yillar davomida yig'ilib qolgan muammolardan norozi. Ular mahallaning Uchtepa ko'chasidagi mazkur muammolarga mutasaddilar yetarli e'tibor qaratmayotganini aytishmoqda. Holatni muxbirimiz o'rgandi. Murojaat yuzasidan Uchtepa mahalla fuqarolar yig'ini Uchtepa ko'chasida bo'lganimizda fuqarolarning e'tirozlari bejiz emasligiga ishonch hosil qildik. Ko'chadagi uy-joylarga fuqarolarning ko'chib kelganiga salkam 10 yildan oshgan. O'sha paytlarda noilojlikdan 1-2 xo'jalikka tortilgan qo'l bolasim yog'och va elektr tarmoqlari bugun xo'jalikning 50dan ortiq xonadonlarga xizmat qilib kelmoqda. Har yili bir sira elektr tarmoqlariga ariza beramiz. 2017-yilda 4-chi choraga deydi. O'sha payt borsak 2000 xullas 1 yil 1 yil kechiktirib yorib, bir kelmaydi ham, havoramamaydi, boshqa ham qilmaydi. Oxiri kerakli joylarga bordik, qabulxonalarga ham yozdik. Keladi, ko'radi-da, elektrisetdan odam yana qaytib ketadi, o'zi yopib boradimi? Yaqinda ham telefon qildi, keling gaplashaylik desak, shu bilan yo'q bo'lib ketdi. Shu ishdan charchab kelgan vaqtimiz. Bu o'zimiz mana 6-lik simda tortib olganmiz. Kamiga shu endi ovqatlanadigan vaqtimizda o'chib qoladi. Bu akva lampochkalarim kam tok tortadi, o'shani o'chirib qo'yadi. Keyin birdan katta tok keladi-da, radio televizorlar qolmadi, hammasi kuyib bo'ldi. Ustalar tayyor chirib yotdi. Ertaga bir yog'ingarchiligi bo'lsa, yiqilib tushsa bola chaqani ustiga. Mana qarang, ko'ringlar mana. Bir o'mmal aziz, darajada telefonimiz ham zarar etmay qolgan. Uchtepa ko'chasiga yillar davomida simyog'och va zamonaviy beton tayanch ustunlari o'rnatilmagani bois, aholi o'z imkoniyatidan kelib chiqib, mana bunday qo'lbola simyog'ochlar va tarmoqlardan foydalanib kelmoqda. Shu ko'chada transformator bo'lsa-da, u ishlab chiqarish korxonasiga tegishli bo'lgani sabab elektr aholiga berilmaydi. Aholiga energiya salkam 1 kilometr olisdagi transformatordan tortib kelingan. Unga tushadigan yuklama energiya ta'minotidagi uzilishlarni ko'paytirmoqda. Achinarlisi, ushbu holatdan tuman elektr tarmoqlari idorasi mas'ullari xabardor bo'lsa-da, hozircha nega zarur choralar ko'rilmayapti. Mana toklar shipirning ustiga tegib qolgan, osilib qolgan. Shamol bo'lsa qo'rqamiz, bolalar chiqarmaymiz tashqariga. Tok uzilib ketadi deb. Bu qo'shninikidan ham devordan tok urganligi uchun bu yerdan olib chiqdik keyin ko'chaga. Tejamkor chiroq o'rnatganmiz, shu ham chiroqday bo'lib yonib turadi. Juda ham past. Duxobkalarga non pishirib bo'lmaydi, iloji yo'g'ini.
Mahalladagi mana bunday qo'l bola simyog'ochlar va yuqori kuchlanishli elektr energiyasini uzatishga mo'ljallanmagan simlarning uylarning ichki tom qismidan tortib, keyingi ko'chalarga o'tkazilgani har daqiqada favqulodda yong'in holatlarini keltirib chiqarishi mumkin. Mas'ullarning ushbu holatga loqayt munosabati hozircha tushunarsiz. O'ylaymizki, viloyat tuman elektr tarmoqlari idorasi rahbarlari qolaversa, tuman hokimligi mutasaddilari ko'tarilgan muammoga befarq qarashmaydi. Firibgarlik jinoyati joy ham jabrlanuvchi ham tanlamas ekan. Sababi tovlimachilik yo'lini tanlaganlarning nafsi istalgan joyda hakalak otib ketaveradi. Uning yo'rig'ida halol bo'lmasa-da osongina daromadga ega bo'lishga intilaverishadi. Eng yomoni ularning bunday maqsadlarga erishishlari yo'lida yurtdoshlarimizning soddaligi ham qo'l kelmoqda. Navbatdagi lavhada uddaburon firibgarlarning jinoyatlari fosh bo'lgani xususida so'z boradi. Ijtimoiy tarmoqlarda yangilik. Barcha O'zbekiston fuqarolariga 400 ming so'm yordam puli berilyapti. Yordam pulini olish uchun pastdagi ko'k silk ustiga bosing mazmunidagi xabarlar keng tarqaldi va ko'pchilik ushbu yolg'on axborotlarga ishondi. Silk ustiga bosganlar yordam fondi deb nomlangan O'zbekiston Respublikasi prezidenti nomidan ochilgan ijtimoiy saytga ulanadi. Sayt bir qaraganda ishonarli ma'lumotlar va yordam fondi bo'yicha lavhalar bilan to'ldirilgan, ammo sinchiklab qaralsa, imloviy va ma'no jihatdan bir-biriga to'g'ri kelmaydigan jumlalar ushbu sayt rasmiy manba emasligini ko'rsatadi. Pastda esa ushbu yordam pulini qanday olish tartibi ko'rsatilgan. Unga ko'ra foydalanuvchi yordam pulini olish uchun maxsus anketa to'ldirishi, ushbu jarayondagi yuridik xizmat uchun 24 ming so'm pul mablag'ini o'tkazishi hamda eng ahamiyatlisi karta raqamini kiritishi va shu orqali bir martalik yordam pulini olishi mumkin ekanligi ko'rsatilgan. Shuningdek, barcha shartlarni bajargan fuqaro ushbu silkani yana 20 nafar tanishiga jo'natishi lozimligi xabarda aytiladi. Firibgarning nayranglariga chuv tushganlar esa taxmin qilganingizdek barcha shartlarni bajaradi va silkani tanishlariga yuborib, yolg'on xabarning yanada ommalashishiga hissalarini qo'shishadi. Guruhlardagi yordam pulini olganliklari haqidagi yolg'on yozishmalar esa foydalanuvchilarni ishonchlarini va qiziqishlarini orttiradi. Biroq ushbu jarayonlarda hech kimga yordam puli tushmaydi. Faqatgina toma-toma qo'l bo'lur deganlardek firibgarning hisob raqami tashlanayotgan har bir 24 ming so'mdan borgan sari oshib boradi. Hurmatli fuqarolar, Ichki ishlar vazirligi barchani ogohlikka chaqiradi. Ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalib borayotgan bu kabi yolg'on va asossiz ma'lumotlarga aslo ishonmang. Sizdan faqat firibgarlargina plastik karta raqamingizni hamda shunday silkalarni yana boshqa tanishlaringizga tarqatishingizni so'raydi. E'tiborli va ogoh bo'ling. Yangi yil yaqinlashgani sari pirotexnika vositalarining oldi sotisi bilan shug'ullanuvchi shaxslarning bozori chaqqonlashib qoladi. Biroq huquq-tartibot organlarining tezkorligi tufayli ularning noqonuniy savdosi bilan bog'liq holatlar o'z vaqtida fosh etiladi. Hozirgi lavhamizda Sirdaryo viloyatida aniqlangan ana shunday holatlar haqida so'z boradi. Hayot uchun xavfli bo'lgan pirotexnika vositalarining noqonuniy kirib kelishini va ichki hududda noqonuniy aylanmasini oldini olish borasida respublikamiz bojxonachilari tomonidan tezkor chora-tadbirlar muntazam davom ettirib kelinmoqda. Jumladan Sirdaryo viloyati bojxona boshqarmasi, kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi, Davlat bojxona qo'mitasi, kontrabandaga qarshi kurashish bosh boshqarmasi va Davlat xavfsizlik xizmati Sirdaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Toshkent shahrining Yangi hayot tumani hududida pirotexnika mahsulotlarining noqonuniy aylanuviga qarshi kurashish borasida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida fuqaro boshqaruvidagi avtotransport vositasi Yangi hayot tumanida joylashgan yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatilib, tadbir ishtirokchilari tomonidan ushbu avtotransport vositasi xolislar ishtirokida o'rnatilgan tartibda ko'zdan kechirilganida fuqaroga tegishli O'zbekistonda ishlab chiqarilgan kiyim-kechak tovarlari ichiga yashirilgan, xorijda ishlab chiqarilgan, bojxona rasmiylashtiruvidan o'tkazilganligi haqida hech qanday hujjatlari bo'lmagan 26 ta qog'oz korobkalarda 3 turdagi jami 461,350 dona taxminiy qiymati 303,024,000 so'mlik pirotexnika vositalari borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olingan. Holat yuzasidan bojxona tekshiruvlari va surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Mazkur yo'nalishda bojxona organlari tomonidan vakolatli idoralar bilan hamkorlikda maqsadli tezkor tadbirlar davom etmoqda. Nigora Imomqulova, Xo'jakeldi Safarov, Sirdaryo yoshlar. O'zbekiston Respublikasi Notarial palatasi tomonidan bosh qomusimizning 30 yilligiga bag'ishlangan yilning eng yaxshi notariusi va yilning eng yaxshi notarial palata xodimi tanlovi o'tkazildi. Unda tanlovning viloyat bosqichlarida g'olib bo'lgan 14 nafar notarial idora xodimlari o'zaro bellashdilar.
Notariat tizimi butkul yangilanmoqda. Buni mazkur idoralarga murojaat qilayotgan ko'plab yurtdoshlarimiz e'tirof etyapti. Ilgari notarius deganda uzundan-uzoq navbatlar va son-sanoqsiz hujjatlar to'planib ko'z oldimizga kelardi. Bugungi kunda yagona avtomatlashtirilgan tizimga o'tilishi nafaqat hamyurtlarimiz, balki soha xodimlari uchun ham ayni muddao bo'ldi. Endilikda notariuslarga qo'yilgan talab ham o'zgargan. Ular nafaqat yetarli huquqiy bilimlarni, balki zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalanishni ham puxta bilishlari kerak. Notarial palata tomonidan an'anaviy tarzda o'tkazilgan kelinayotgan yilning eng yaxshi notariusi hamda yilning eng yaxshi notarial palata xodimi tanlovi tizim xodimlarining kasbiy madaniyati va bilimini oshirishga yo'naltirilgan. Notarius savollarga javob berishda o'zini bilimini qay darajada qo'llay oladi shu narsani amaliyotda o'zining bilim doirasini hamda videoroliklarda esa amaliyotda uchraydigan muammoli nizoli holatlarni shu narsani olib chiqa olish, ya'ni taqdim qilish, u narsani hamga ko'rsata olish mana shu mezonlardan kelib chiqib notariuslar baholanmoqda ularning faoliyati. Tanlovning respublika bosqichida ishtirokchilar hay'at a'zolariga o'z faoliyatlari ifodalangan videoroliklarini taqdim ettilar. Tanlov nizomiga ko'ra har bir nomzod konstitutsiya va notarial sohaga oid savollarga ham javob berishlari kerak. Hisob-kitob bo'ldimi? Bo'ldi. Hammasini berdim, muammo yo'q. 100% oldingiz. Rolikda o'sha notariusning bir ish kunini yoritib berdik. Notariusni o'sha uydan chiqib ish joyiga kelgunga qadar va ish jarayonlarini yoritib berganmiz. Tanlovda asosan biladigan savollarim tushdi, javob berishga harakat qildik. Qo'shimcha savollarga keyin ozgina qiynaldik, lekin baribir ham o'sha avval olgan bilimlarimiz qo'shimcha savollarga ham yaxshi javob berishga imkon berdi. Tanlovning yakuniy natijalariga ko'ra yilning eng yaxshi notariusi va yilning eng yaxshi notarial palata xodimi nominatsiyalari bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Jizzax viloyati Baxmal tumanida xususiy amaliyot bilan shug'ullanuvchi notarius Sherdor Qo'chqorov eng yaxshi notarius deb topilgan bo'lsa, Namangan viloyati hududiy boshqarmasi maslahatchisi Abror Qo'chqorov eng yaxshi notarial palata xodimi deb e'tirof etildi. G'oliblarga diplom hamda esdalik sovg'alari taqdim etildi. Sevinch Mingboyeva, Yusupbek Solibayev, Yoshlar. Zakovat ko'pchilik yoshlarning sevimli intellektual o'yini hisoblanadi. Qolaversa, davlatimiz rahbarining joriy yil 20-yanvardagi Zakovat intellektual o'yinini aholi o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish va boshqa intellektual o'yinlarni rivojlantirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga muvofiq Toshkent shahrida intellektual olimpiada tashkil qilindi. 14-17 dekabr kunlari oliy ta'lim muassasalarining talabalari o'rtasida kechgan mazkur intellektual olimpiada o'yinlarining yakuni yuzasidan muxbirimiz xabar qiladi. Intellektual olimpiada o'yinlari 4 kun davomida yoshlar o'rtasida juda qiziqarli va shiddatli kechdi. 6ta, ya'ni Zakovat, Brain Ring, shaxsiy o'yin, Erudit Quartet, shaxmat va shashka o'yinlardan iborat mazkur bahslarda respublikamizning 14 ta hududidan kelgan 50 ta oliy ta'lim muassasalarining 550 nafar talabalari ishtirok etishdi. Intellektual olimpiadada Qashqadaryo viloyati shahrini himoya qilish uchun keldik. Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti talabalarimiz. Kechangi kun ayniqsa biz uchun juda ham muhim kun bo'ldi, chunki Erudit Quartet o'yinida finalga chiqqandik. Ozgina omad yetishmay qoldi, 2-chi o'rinni oldik. Ozroq omad yetishmay qoldi. Ozgina tajribasizlik qilib qo'ydim. Endi kelasi yil xudo xolasa, keyingi mavsumlarda, masalan, intellektual olimpiadani keyingi mavsumlarida birinchi o'rin uchun harakat qilamiz. Intellektual olimpiadaning umumjamoa hisobidagi g'oliblari, olimpiada dasturidagi o'yinlarda erishilgan g'alabalar va beriladigan ballar soniga qarab aniqlandi. 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni egallagan g'olib ishtirokchilarga pul mukofotlari topshiriladi. Umumjamoa hisobida g'olib bo'lgan 3ta jamoaning oliy ta'lim muassasalariga esa prezident sovg'asi tuhfa qilinadi. Ayni daqiqalarda intellektual olimpiada o'yinining tantanali yopilish hamda o'yin g'oliblarini taqdirlash marosimi o'tkazilmoqda. Uni yangi davr informatsion dasturidan so'ng Yoshlar telekanalida jonli ravishda kuzatishingiz mumkin. Shahribon Hojiyev va Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. E'tiboringizni yoshlar bilan ishlashda joylarda olib borilayotgan jarayonlarga qaratamiz. Mahallalardagi yoshlar muammolarini o'rganish, ularni qo'llab-quvvatlashga yo'naltirilgan sa'y-harakatlarning natijasi qanday bo'lmoqda? Toshkent shahar Mirobod tumanida bo'lgan muxbirimiz bu borada olib borilayotgan ishlar bilan tanishdi. Biz poytaxtimizning Mirobod tumanida turibmiz. Bu yerda jami 39 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, har bir mahallada yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishda yangicha mexanizmni tashkil etish maqsadida mahallada yoshlar yetakchilari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Aytingchi, ushbu lavozimni joriy etilishi bilan tumanda qanday bir o'zgarishlar kuzatilmoqda? Yoshlar yetakchisi lavozimi joriy etilganiga mana 10 oy bo'ldiki, 10 oy davomida xatlovlar natijasida 22034 nafar
yoshlarning balansi shakllantirildi. 719 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlar yoshlar daftariga kiritildi. Bugungi kunga qadar 699 nafariga yordam ko'rsatilib, ular daftardan chiqarilgan. Hozirgi kungacha 699 nafar yoshlar uchun 6,5 milliardga yaqin pul ajratilgan. Va ularning pullari ham to'lab berildi shu kungacha. Tuman hududiga qarashli Parvona mahallasida yashovchi Zahro G'afurovaning faoliyatiga nazar tashladik. U bundan 6 oy avval tikuvchilik bilan shug'ullanishni boshlagan edi. Mahalladagi yoshlar yetakchisiga qilgan murojaati va o'z vaqtida berilgan ko'mak bilan o'zini band qilgan edi. Buning uchun Zahro dastavval tikuvchilik kursida bepul o'qitildi. Keyinchalik hunar o'rgangan yoshga subsidiya asosida tikuv mashinalari olib berildi. Sertifikat olganimdan keyin o'zim ishimni faoliyatim boshladim. Subsidiya asosida mashina oldim. Bu yurtimaga avto mashina chexollarini tikishni boshladim. Oldin ishsiz edim. Endi hozir subsidiya asosida mashina olganimdan keyin o'zimni o'zim band qilib, qo'shimcha daromad qilib, shu oilaga budjetimizga qo'shimcha daromad bo'yapti hozir. Yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimi yo'lga qo'yilishi bilan Regina Alimeyevaning ham hayotida o'zgarishlar sezildi. Ziyonur mahallasi yoshlar yetakchisi Regina bilan muloqot o'tkazib, uni yoshlar daftari ro'yxatiga oldi. Ko'rsatilgan ko'mak yana bir yoshning doimiy daromadga ega bo'lishiga xizmat qildi. Yoshlar yetakchisiga ishsiz ekanimni ma'lum qilganimdan keyin meni hunar egallashimga yordam berishdi. Kurslarda manikyur qilishni o'rgandim. Shundan so'ng menga kerakli ish qurollarini subsidiya orqali ajratishdi. Aynan tumandagi yoshlarning bandligini ta'minlash, ularning vaqtlarini mazmunli tashkil etish masalalariga qaratilgan rahbar va yoshlar uchrashuvi ham tashkil etildi. Unda yigit-qizlarning muammolari tinglanib, ularga kerakli tavsiya va yo'llanmalar berildi. Bundan tashqari uchrashuvda tumandagi yoshlar daftari ro'yxatida bo'lgan yoshlarga subsidiya asosida mehnat qurollari tarqatilib, talabalarning kontrakt pulini to'lab berish haqidagi sertifikatlar topshirildi. Shuningdek, 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumida g'olib bo'lgan tumanning sportchi yoshlari hamda eng yaxshi maktab onlayn tanlovida g'olib bo'lgan tumandagi maktab jamoalari taqdirlandilar. Shahnoza Haydarova, Rahmatullo Qudratov, Yoshlar. Joriy yil avgust oyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovining respublika bosqichi o'tkazilgan edi. Shu munosabat bilan musobaqa qatnashchilari uchun berilgan imtiyoz tufayli ular bir haftaga Buyuk Britaniyaga ta'lim sayohatiga yuborildi. Bu haqda batafsil navbatdagi lavhamizda tanishasiz. Mamlakatimizda ta'lim siyosatining ustuvor yo'nalishi sifatida xorijiy tillarni chuqur o'rgatishni rivojlantirish, o'qituvchi va o'quvchi yoshlarning xorijiy tillarni o'rganishga bo'lgan qiziqishini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shu munosabat bilan joriy yilning mart-avgust oylarida respublikamizning barcha hududidagi 7-9 sinf o'quvchilari uchun o'tkazilgan mazkur musobaqa g'oliblari ham munosib taqdirlangan edi. Yoshlarni xorijiy tilga bo'lgan qiziqishini yanada oshirish maqsadida tashkilotchilar tomonidan musobaqaning respublika bosqichida qatnashgan barcha ishtirokchilar uchun ta'lim sayohati tashkil etildi. Xorij tillarini ommalashtirish agentligi tomonidan o'zimizga dastur qilib olganmiz. Bu dastur doirasida o'quvchilar faqatgina sayohat emas, ta'limni, ya'ni tilni umuman u yerdagi madaniyat jarayonlari bilan yaqindan tanishadi. Men o'ylayman, o'quvchi yoshlarni dunyo qarashiga, ertangi kuniga, kelajagiga juda katta bir motivatsiya beradigan bir sayohat bo'ladi deb ishonamiz. Ushbu ilm safariga respublikamizning barcha hududidan jami 70 nafar o'quvchi yoshlar yo'l olishdi. Biz xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab ko'rik-tanlovining tuman, viloyat bosqichida g'olib bo'lib, respublika bosqichiga chiqdik. Buyuk Britaniyaga sayohat yo'llanmasini berishdi va biz bundan juda ham xursandmiz. Yurtimizda tashkil etilayotgan shunday ilmiy sayohatlar yoshlarni xorijiy tillarni mukammalroq o'rganishga, qolaversa, boshqa sohalar bo'yicha ko'proq bilim egallashiga sabab bo'ladi. Jasurbek Lapasov, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar. Oxir atletikachilarimiz jahon chempionatini 5 medal bilan yakunlashdi. Olimpiada va jahon chempioni Akbar Jo'rayev nega supaga chiqmadi? Bugun Qatar yashil maydonlarida davom etayotgan futbol bo'yicha jahon chempionatining 3-chi o'rin egasi aniq bo'ladi. Dasturimizda sport xabarlari. Poytaxtimizda karate bo'yicha turli yosh toifalaridagi qit'a birinchiligiga start berildi. Birinchi kunda o'smirlar yosh toifalarida kata va kumite bo'yicha yakkalik hamda jamoaviy yo'nalishdagi bahslar o'tkazildi. Quvonarlisi unda O'zbekiston terma jamoasi 1 oltin, 1 kumush va 3 bronza jami 5 medalga sazovor bo'ldi. Yagona oltin medalga 14-15 yoshli o'smirlar o'rtasida 70 kg vazn toifasida kechgan kumite bahslarida Muhammad Rizo Abdullatipov egalik qildi. Kumush medalni esa 52 kg vazinda Humoyun Mirzo Halimov qo'lga kiritdi.
Kolumbiya mezbonlik qilgan og'ir atletika bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionatida O'zbekiston terma jamoasi vakillari ham munosib ishtirok etishdi. Tursunoy Jabborova delegatsiyamiz hisobiga dastlabki kumush va bronza medallarini taqdim etdi. Yana bir quvonarli jihat, Rio Olimpiadasi chempioni hamyurtimiz Ruslan Nuriddinov 109 kg bo'lgan vazn toifasida umumiy hisobda 397 kg natija qayd etib, jahonda tengsiz ekanligini yana bir bor isbotladi. Polvonimiz 2 bor jahon chempionligiga erishgan birinchi o'zbek og'ir atletikachisiga aylandi. Tokio Olimpiadasi g'olibi, jahon chempioni va rekordchisi vakilimiz Akbar Jurayev bahslar oldidan o'tgan taqdimot marosimida ishtirok etdi. Afsuski, jahon chempionati supasiga chiqishga tayyorgarlik ko'rish maydonchasida Akbar Jurayev kichik texnik jarohatga chalindi. Oqibatda jahon chempionati tashkiliy qo'mitasining shifokorlar komissiyasi va terma jamoa shifokori xulosasiga binoan hamyurtimizga rasmiy bahslarda qatnashishga ruxsat berilmadi. Hozirga qadar sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.